assalomu alaykum aziz obunachilar izohlarda qoldirgan bir ikkita savollarga bir bora javob berib o'tamiz mana bu tablodagi hop issiqlikni o'lchovchi datchik temperatura datchigi ba'zi o'rtadan me'yordan o'tib ba'zida qaytyapti bu mana bu yangicha tabloda o'zi ustida turidi sal pastroq turadi ko'pi buni ko'pchilik biladi lekin mana bu ko'p tepaga pastga harakatlanishi bu termostatdan bo'ladi termostatni original простоy har xili chiqqan o'z juda yaxshi bilasizlar magazinga borsangiz juda xili ko'p lekin termostatni ko'pi juda biraam chiqmaydi qo'yiladigan joyi yaxshi bo'lmaydi asosan mana bu kasal esa termostatni сразу yopilib bo'lishidan kelib chiqadi termostat sal ochilgandan keyin issiq bo'lsa sal ochiq holat turishi kerak sal sovusa сразу yopilib qolmasligi kerakda sal ushlab turishi kerak o'sha paytda agar yopilib oladigan bo'lsa datchik srazi taroqchadan o'tib oladida e, и shun ochilgandan keyin katta ochib sraзу ortga qaytib qoladi shuni hisobiga mana datchik tepaga pastga bo'lib o'ynab turadi shuni hisobiga termostat qo'ydirayotganda iloji bo'lsa sakson ikki gradusda sakson gradusda ochadigan qo'ysangiz yoz kunlarida qiynamaydi chunki yoz kunlarida bilasiz radiator hozirgi jem zavodi juda kalta radiator qo'yilyapti uskilashib bu yog'i bilmadim kamayib ketyapti oldingi mis radiator o'ttiz ikktalik kanalli radiatorlar qo'yilmayapti shuni hisobiga bu tez o'tib ketadi aziz obunachilar shuning uchun termostat bilan radiatorni qo'yilayotgan tozalashni astoydil bo'lib ko'rsatib o'ishni tavsiya etamiz ho'p mo'ljalimda h kelgan savolga javob berdik deb o'ylayman agar yana savolingiz bo'lsa albatta yozib qoldirsangiz qo'ldan kelganicha yozib video chiqarib sizlarga kerakli ma'lumotni chiqarishni davom ettiramiz aziz obunachilar sog' bo'ling kanal izohlarni qoldirish esinglardan chiqmasin xudo xohlasa layklar bilan nima qilsangiz biz sizlarga yana kerakli ma'lumotlarni yig'yapmiz xudo xohlasa qolganini taqdim etib boramiz va albatta layk bosishni unutmang aziz obunachilar sog' bo'ling omon bo'ling